Assalomu alaykum, do'stlar, sizlar bilan men Shahriyor. Nima gap, do'stlar, qandaysizlar? Va men YouTube'ga qaytish qilganim bilan bu meni YouTube kanalida albatta qo'yayotgan ikkinchi videoyim, do'stlar. Va men bugun shu qishloqda bo'lar bo'lmas ishlar bilan shug'ullanaman, do'stlar. Короче, videoni boshlayveramiz undan. Давай нахуй. Короче, do'stlar, men bugun nima qilishga ham hayronman. Mana shu yerda yotib uxlab turgandim. Bir qishloqqa chiqaylikchi. Yo, nima gap, ey Joker, qaydaysan? Gap? Ahvollar qanday? Yaxshimisan, ey? Yaxshi. Nima gap, ey, qayerga ketyapsan, nima? Nima? Tek qamoqxona nomari. Qamoqxona, jinnimisan, ey, boshlig'i skar. Mayda, yur. Серьёзно, o'marmoqchimisan? Ha, yur. Farqi yo'q, farqi yo'q. Do'stlar, biz bugun mana qamoqxona o'marar ekanmiz Joker bilan. Давай, давай. Qayerda uning xonasi? Yur, ikkinchi etajga chiq. Ikkinchi qavatdan. Ikkinchi qavat. Давай, короче, biz mana qamoqxona boshlig'i yo'qmi o'zi? Qo'rqmasdan ketyapsan. Yo'q, mana bu yerga kel. Qani, qayerda? Iya. Ey, nima qilyapsan, ey? Seni qamab qo'ydim endi, seni kuningni ko'rsataman. Nima, sen hali bu yerni boshlig'i senmiding? Ha. Ye. Ha. G'irt ko't ekansan, ey. Voy бля. Бля, короче, do'stlar, Joker bizga xiyonat qildi va bizni qamab qo'ydi. Endi biz qamoqxonada yashaymiz. Bu yog'i nima bo'lishi endi video davomida ko'raveramiz. Ey, ko't, men bu yerda nima qilaman? Qamashga qamading. Tur, hozir rejalashtirib yuribman. Men bu yerdan chiqib ketolmaydi deb o'ylaysan. Chiqolmaysan. Seni po'g'ida men yengaman. Yo'q, qamoqxona kiyimlari ham bor ekan bu yerda. Нахуй, похуй deyapmiz. Нахуй, ey, zerikib ketdim men. Серьёз, sen meni do'stim deb, ey, ey, ketib yubordi do'stlar, men nima qilaman bu yerda qochish? Hamma joy bedrockdan. Hech qat buzma. Ey, ko't, meni chiqar bu yerdan. Kallangga qo'tar. Ey, Ha, nima? Yur, seni konda ishlataman. Men ishlamayman dedim. Qochsang bilasan. Yo'q, xo'p, bo'ldi. Yur. Hozir. Sekinroq, ey. Bu yoqqa chiqsam nima bo'ladi, bu yoqqa chiqsam? Yur, qani shaka. Ha. Voy, menga ovqat beray, qornim ochdi. O, polis. Aytib berirsang, mana shu yerda yuraverasan. А, хорошо, хорошо. Пошел нахуй, иди нахуй. Qochamiz bo'lsa biz. Va eshikni richagi bor. Voy. To'xta, to'xta, yo'q, to'xtab tur. Hech nima, hech nima, hech nima, hech nima, hech nima. To'xta, mayli, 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 mayli. Mayli. Пошел нахуй. Yo'q, mayli, bo'ldi, shu yerda qamoqda yuraman, bo'ldi, sen zo'rsan, eng zo'risan. Yurib shu yerda. Ye. Do'stlar, bu yerda qochadigan joy topolmayman. Hech nima yo'q. Qanday chiqish? Ye. Suvli zona, do'stlar, biz basseyn ham bor ekan qamoqda. E, shu yerdan chiqib ketolmaydi deb o'ylashamiz. Voy. Voy. Yaxshi o'ylashibdi ekan, ha, bu. Aytgancha bunga chiqib bo'lmaydi-yu. Men tentak deb o'ylayapsanmi sen? Qocholmaydi deb o'ylayapsan. Yo'q, kelishini qarang, baribir yoniga chiqolmaydi. Voy бля, buni kallasi ishlar ekan. To'xta, mayli, sen qamading, короче, necha kunga qamaldim? Butun umrga. Butun umrga? Uni den нахуй. Бля, и o'z do'stingni ham qamaysan, qamaysanmi axir? O'z do'stingni ham qamaysanmi? Shu darajada похуй mi senga? Ha, похуй. Kech mana bu. Den нахуй, men qochaman bu yerdan baribir. Hozir ko'rsataman. La'nati. Mayli do'stlar, baribir qamaldik endi. Короче, qamoqxonada sarguzashtlar bo'ladi. Ham tepaga chiqib suvga sakramiz. Suvga sakradigan joymi bu? Ha, ko'rmayapsanmi? Похуй emas. Короче, bu дух vagonlar sakradi bunga, do'stlar, faqat. Yo'q, hovuz shu darajada kichik ko'rinar ekan, ha, bu yerda. Agar men bu yoqqa sakrasam tirik qolarmikanman? Hovuzga sakra. Aaaa! Qayerdaman men? Suvga otib yuborishgan diyor meni. La'nati Joker, ey, men qayerdaman, ey? Va yana xonamga tiqib ketibdi, do'stlar, уже qamoqda kun o'tib ketyapti. Joker! Do'stim, meni chiqarib yubora qol. Nima qilyapti? Ismingni ko'ryapman, блядь. Eshikni buzsa bo'ladi-ku, блядь. Million yilda bo'lsa. Хорошо. Хорошо. Ye, rasvo qilding. Yurma bu yoqqa. Qayoqqa, qayoqqa? O'zimda yur. Qayerga ketyapmiz biz hozir? Menga shuni tushuntir. Yuraver, ko'rasan. Bu yoqda emasmi? Nima, qayerga boryapsan? Yo'q, qayerga? Hozir. Men bu yoqda men narsa topdim, shu yoqqa kirib ko'raman. Bu nima bu? O, oshxona. Sinisi. Bu yoqqa yur. Qayoqqa, qayoqqa? Shanda Bular ham qamaladigan qamoqning nimalarimi? Kelma bu yoqqa. Nima qilaman bu? Sandiqdan kirka olaymi sandiqdan? Mana shu yerda shom. Ishlaysan shu yerda. Mana bu TNTlar nimaga seni portlatishgan? Ha, konni kattalashtiraman, ha, tushunarli, tushunarli. Xo'p, do'stlar, endi biz konda ish. Oy, бля, ko'tlar shunaqa ham zina qo'yadimi? E, факел olmabman. Короче, do'stlar, biz konda ishlar ekanmiz. Bu qamoqxona emas, bu azobxona, bu haqiqiy. Mana fakellarni barchasini olamiz. Хорошо. Xo'p, mana konga ham tushib oldik, lekin konda bir aytarli, u ana unda temir bor ekan, o'sha temirni olamiz. O'zi men nima qilishim kerak, ey, menga tushuntirda. Ruda yig'amanmi faqat? Ha. Nima qilaman, ey? Joker, ko'tbosh, eshityapsan. Nima, nima? Men nima qilaman bu yerda? Faqat ruda yig'amanmi? Toshlardan kirka yasaysan. Ha, tushunarli. Demak, tosh ham ko'lash kerak ekan. Hozir biz bu yerni kattaytiramiz, ya'ni portlatamiz do'stlar. Короче, o'lib ketmaydi. Va, yo'q, tirik qoldik. Qo'ysini kattalashmadi bu joying. Ey. O, ko'mir chiqdi mana. Necha soat ishlayman men bu yerda? Хорошо. Hozircha mana ko'mir yig'yapmiz. Shag'al bo'lib ketdi. Hop, mana toshlarni ham ko'layapmiz. Pizdez ko'p tosh yig'dik mana. Bo'ldi, bu yoqqa yur. Qayerga? Chiqma bu yoqqa. Hozir mana. Men o'g'at berasan menga. Yur, ko'rsataman. Hop, hop, hop. Sabzi olgandim men. Qoching. Ey, ey, ko't. Yur. Hamma joy bedroq bilan. Bedroq bo'lmagan joy bormi o'zi? Ey? Ey, Nima? hamma joy bedroq, bedroq emas joy bormi o'zi bu yerda? O'zi seni ko'ting bedroq. Iya, ko't ekansan. Yur. Qayerga ketyapmiz, ey, bu yoqqa? Men narsalarni ham qoldirib tepaga chiqaman. Yur tepaga. Qorong'i tushib uxlayman men, ey. Ha, qo'lingni tozala. Bor. Insofdan emas u, mayli, mayli, to'xta, uravermasdan. Pishmagan-ku hali. Po'xoy. Mayli, mayli, mayli. Mana shunaqa do'stlar, qamoq azoblash zonasi ekan. Sabzlar mengami? Yo'q, mana bu sandiqlarga. Ha, okey. Sotasizlarmi yoki buni ham? Bu biznes joyim, bu qamoqxona bu. Ekmaymanmi bu hech qachon? Ekasan-da. Qaytadan oldik pishmagan narsa deydi. Ey, menga hujum qilishdi, ey, ey, bu qamoqxona emas bu, ey, menga hujum qildi. Rozi emasman, o'zimni o'zim o'ldiraman bu yoqda ertaga osib o'zimni. Mana bilan o'zing o'ldirasan. Man 2 bo'ldim, ortib qolganni qayerga solay endi men? Sandiqda dedim-ku. Ya, ko't bo'ldi. Yeyishingga oyog'im. Joningga tegsang kelmay bilan o'zingni o'ldirasan. Nima bilan? Tashlab qo'y. Qani? O'zingni osib. Yo'q, qoyil, allaqachon jonimga tegdi, akajon, qornim ochmas-ku. Xo'p, ikkita sabzi olay. Men bu narsasini ham tashlab qo'yay. Qani u? Tashlabman-ku. Короче, men bu nimalarni tashlamadim-ku, men kondan olgan narsa. Men bu yoqqa chiq. Блядь, eshikni ochinglar, eshikni. Nima? Eshikni ochinglar, jalab. Yordam beringlar, qishloqlar meni qamab qo'yishdi. Yordam beringlar. Yo, nima so'ylashyapsan, do'stim, eshikni artayotgandim. Ey, men seni do'sting emasman. Ey, to'xta, ey, mana senga. Nima bu? Man nimadan olgandim, kondan. Mayli, olib qo'yaylik, nima sandiqlarga tashlab beraylik konni narsani. Eshik ochiq turaverami? Xo'p, kondan olgan narsani tashlaymiz. Ko'mir. Bu tosh. 3-qavatga chiq. Temirni pishirish kerak, hozir to'xtab turda, bu narsani tashlab olay. Xo'p, 3-qavatga chaqirganding. Mana chiqdim, nima? Mana kir. Bu yoqdan nima qilaman? Kurash maydoni bu nima? Kirib boramiz. Нахуй, похуй. Давай нахуй, burchagingga bor нахуй. Ey, qilichsiz, ey, menda qilich yo'q. Insofdan emas. Menda bu bor. Ketdi. Yo, suvni qo'y, suvni qo'y, долбоёб. Ya. Ya. Suvni kech qo'yverding, dabba. Qochib qoldim. Meni bu o'ldirishdi. Ya, men nima yana qamoqdan spawn bo'ldim. Ye. Ye. Bu yoqqa kel. Mayli, jim. Sekin qochamiz. La'nati do'stim, men yana qamoqdan spawn bo'ldim. Bitta o'lib ham oldim bu do'stim. Qanaqasi bu? Ye, nimaga? Mayli, ey. Yur, xonangga yur. Xonam men 2-qavatda edi. Похуй. 2-qavatda men xonam, kirmayman bu jeton yoniga. Urmasdan. Men basseynda cho'milmoqchiman, uxlaysan, uxlaymizmi yoki? Kel birga uxlaymiz. Mayli. Xayrli tun, ko'ting orom. Turdim. Sandiq. O narsam qaytdi. Naxuy, poxuy. Yur basseynga. Basseyn. O, basseyn cho'milamizmi jalab? Unda kiyimlar shart emas, isib ketaman baribir. Ovqatni olib yuramiz lekin, ey, ochib aytayapman. Och, ey, men chiqay. Men chiqay. Rahmat. Basseyn bu yoqda, o'zingni qamoqxonangni o'zing bilmaysan, долбоёб. Mayli, aytmadim. Vau. To'xta, asabiylashma. Sauna, Men mana bunda yotib demoqchiman. Kayf bu yoqda. Qo'tag'imga tushganday bo'ldingmi? Aytmadim. Aytmadim, to'xta-da. Nima qilich ko'tarib kelyapsan? Долбоёб, qilich hammaga ham. Boshqa nima? Kayfku bu. Bu nimani anglatishini bilasizlarmi, do'stlar? Uni biz biz короче bu yerdan qochib olar ekanmiz. Короче, konda ishlashga ruxsat yo'qmi? Men ishlagim kelyapti. Да, konda ishlamoqchiman men. Yur. Ovqat ham kerak keyin menga. Mana do'stlar, biz konga tushyapmiz. Ko'rgan bo'lsangizlar, basseynda bedrovsiz joy bor ekan. Bu degani biz qocha olishimiz mumkin degani, do'stlar. Va bu hozircha bizni kuzatib yuribdi, shuning uchun tinchgina konni portlatib ochsam bo'ladi, to'g'rimi? Ha. Konni sekin portlatib ochamiz-da. Pastda konda yurgandek bo'lamiz. Кирка larni joyiga qo'yish kerak, lekin biz qo'ymasdan olib ketamiz bunga sezdirmasdan. Короче, shunaqa qilib bu basseyndan qochishga harakat qilamiz. Bizni yana ertaga bu basseynga olib chiqsa, biz qocha olamiz, do'stlar. Men TNTni qo'ya olmayapman. Hozir пиздец portlash bo'ladi, ko'ting kuyadi, qoch. I, долбоёб. Voy, o'lib ketishim mumkin edi, bilasanmi? Xo'p. Короче, bu yerda hech nima chiqmadi. O temir chiqdi. Toshlar ham пиздец ko'p bo'ldi. Ha, temir kovlaymiz ekan. Короче, sen boraver, men o'zim kavlayveraman, Jo'gi. Do'st. Yoki do'stim emasmisan? Yo'q. Ko'ryapsan, do'stim, men do'stlikdan chopishgan. Xo'p, yana bir portlash. Yo'q. Xo'sh, yana hech nima chiqmadi. Shunchaki tosh ko'rdik. Kondan chiqsam bo'ladimi? Yo'q. Iye. Shuncha narsa ko'rladim-ku. Ishlagin kelyapti dedi. Askey. Mayli, ishlashda davom etamiz, do'stlar. Ishlab bo'lgach videoni qo'shamiz. Ha, hayot bor-ku, do'stlar. Nimalar tuzatib tashlagan, qaranglar bu yerda zerikkanlar. Hayot bor-ku. Ha, Joker ko't kiyapti. Joker ko't kiyataman, mana bunga devorga bitta yasab qo'yaylik. Man нахуй. Nima bu? Nima, hech nima, san'at asarlari shunchaki. Oh my God, what the fuck? Yeah. Короче, nimadan chiqsam bo'ladimi kondan? Ketdik. Aha. May sekinroq. Oh my God. Nimalar? Qo'yalım. Hechqisi yo'q, chiqib olasan, hechqisi yo'q. Bu yerdan, do'stlar. Alvido. Let's go, let's go. To'xta. Ha. Долбоёб. Давай, давай. To'xta, kunting. Ha, battar bo'l. Sen u yerdan chiqaman deguncha men qamoqdan qochaman, долбоёб. Короче, do'stlar, bu yerdan tez qochish kerak. Boshqa iloji yo'q endi. Mana bu yerda mana suv tagida. Buni sindirguncha. O, yaxshi, хорошо. Iya. Tepani yop, tepani yop. Bo'ldi, do'stlar, tezda qochamiz endi bu yerdan. Bu hozir kondan chiqolmay yuradi. Mana tosh. Давай biz chiqib ketishimiz kerak. Bo'ldi, bu bedrockdan chiqmabmiz. Xo'p, давай, давай. To'xtasana. Men hayot tutib lava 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 lava. Donati. Hop, давай tezroq, tezroq. Voy, qilishimiz. Lava, lava, lava. Nima balo, hamma joy lava. Hozir chiqsam kuningni ko'rsataman. Ko'rsata olmaysan, sen meni topaman. Bilmayapsiz. Oh my God. Keldi bu do'stlar. Tez, tez, tez. Lavani tagidan chiqdim. Давай. Хорошо. Voy, бля, lavani qara. Хорошо. Fu, qoch, qamoqxonada yaxshi. Ko'p qolib ketmadim. Joker ko't, hali sendan qasos olaman endi men Robin Goodlarcha. Nimada? Robin Hoodlar shu o'rmonda yashaymiz do'stlar. Короче, sog' bo'lsa, salomat bo'lsizlar. Shahriyor bo'ldim va men mana qamoqdan qochdim bir amallab tez, chunki qamoqxona bagi bor ekan. Endi biz Robin Hoodlarcha o'rmonda yashaymiz do'stlar. Keyingi qismda sizlar Robin Hood hayotini ko'rishingiz mumkin. Короче, shunday qilib sog' bo'lasiz, salomat bo'lsa, rollarda Shahriyor va Joker bo'ldi. Xayr.